Bismillahirrahmanirrahim. Bize mana diyarlardan, Orta Asya diyarlardan, hasaten Türkistan yerlerden köp alime, fakihe ayollar çıkkı. Bularını uşa alime bolişniyige en katta hissa koşken şahslar hayatlarda ataneleri boyun. Ataneni urni, balalarını yakşı insan bolişnigide urni cüda hem katta. Orta Asya diyarlardan cüda hem köp ayollar, mana şu faqiha bo'lgan, olima bo'lgan ayollar chiqqan. Hattoki fatvo beruvchi ayollar, fatvo beruvchi erkaklarga fatvo beruvchi ayollar chiqqan. Bu, ya'ni ilim darajasi ko'tarilgandan keyin bu darajaga chiqadi. İlim darajasi agar oliy bo'ladigan bo'lsa, keyin fatvo berishlik darajasiga chiqadi. Mana shu bizning diyorlardan, O'rta Osiyo diyorlaridan chiqqan Alauddin Samarqandiyning qizlari Fatima. Fatima bintu Muhammad Samarqandiy. Alauddin Samarqandiyni qizlari Fatima ham shunaqa faqiha, olima, hatto fatvo beruvchi ayollardan bo'lgan. Bu kishini, bu ayolni, Fatimani olima bo'lishligiga, alloma, faqiha bo'lishligiga eng asosiy sabab otalari Alauddin Samarqandiy rahimahulloh. Alauddin Samarqandiy qizlariga yaxshi tarbiya bergan. Qizlariga ilm olishligiga juda ham katta sharoit qilib bergan, o'zlari ta'lim bergan, o'zlari tarbiya bergan. O'zlari Alauddin Samarqandiy Hanafiy mazhabida mutabar olimlardan va u kishining kitoblari mutabar kitoblardan sanaladi. Bu kishi Hanafiy mazhabida katta olimlardan hisoblanadi. Qizlarini Alauddin Samarqandiy rahimulloh chiroyli tarbiya qilgan va ta'lim bergan. Hattoki u kishining mana kitoblari bor, Tuhfatul Fuqaha degan kitoblari mashhur kitoblari mana shu kitobni yodlagan. Qizlari Fatima shu kitobni yodlagan. Juda zakiya ayol bo'lgan. Alauddin Samarqandiyning keyin shogirdlari bo'lgan Kosoniy rahimahulloh bilamiz, Koson shahridan, ya'ni O'zbekistondagi shu Namangandagi Koson shahridan Kosoniy rahimahulloh Alauddin Samarqandiyning shogirdi bo'lgan. Va shogirdlari Kosoniy u kishining kitoblari Tuhfatul Fuqahoga sharh yozgan. Sharh yozganda bu sharhni nomi mana bilamiz, mashhur kitob Hanafiy mazhabida e'tiborli kitoblardan, marja kitoblardan sanaladi. Juda ham ajoyib chiroyli tartib bilan, chiroyli uslubda Kosoniy rahimulloh bu kitobni yozgan. Bada yo Sanaya deydi bu kitobni, Tuhfatul Fuqahoni sharhi. Shu kitoblarga sharh yozganlarida Alauddin Samarqandiy qizlari Fatimani shogirdlari Kosoniyga bergan. O'zi Fatimani ko'p podsholar tomonidan, sultonlar tomonidan so'ralgan, bolalariga, farzandlariga so'ralgan, lekin ularga bermagan. Alauddin Samarqandiy bermagan. Molga, davlatga, pulga uchmagan. Balki shogirdlariga bergan va mahrini mana shu kitobni sharhi qilgan. Ya'ni shu Tuhfatul Fuqaha kitoblarini sharhlaganligi mahr bo'lgan. Shu sharhlaganligini evaziga shuni mahr qilib turib qizlari Fatimani Kosoniy rahimahullohga Alauddin Samarqandiy bergan. Qarang, va turmushga chiqqandan keyin Fatima qizlari yana ilmni, ilm berishlikni, ta'lim berishlikni davom ettirgan. Otalari chiroyli sharoit qilib bergan, ta'lim bergan, tarbiya bergan turmushdan oldin va turmushga chiqqandan keyin yana erlari Kosoniy rahimahulloh ayollariga Fatimaga chiroyli sharoit qilib bergan. Yana ilm olib, ilm tarqatishlikka sharoit qilib bergan. Demak, ya'ni ota-onani o'rni katta. Ota-ona farzandlarga juda ham yaxshi sharoit qilib berishni kerak. Ilm olishlikka, bilim olishlikka, ilm berishlikka, ta'lim berishlikka sharoit qilib berishni kerak. Va erlar ham ayollarga sharoit qilib berishni kerak. Ta'lim olishlikka, ilm olishlikka chiroyli yaxshi sharoit qilib berishni kerak. Mana shunda shu ayollarda ilmi, bilimi oshadi, ko'payadi va mana bu bilan jamiyat to'g'rilanadi. Chunki ona juda ham katta jamiyatda juda ham katta ishni qiladi. Onani qiladigan ish juda ham katta ish. Onalar büyük shaxslarni, olim va allomalarni yetishtirib chiqarib beradi jamiyatga. Ummatga, islom ummatiga kerakli bo'lgan, muhim bo'lgan shaxslarni yetishtirib chiqaradi onalar. Chunki onalar uyda ko'rinmaydi onalar. Ularni o'sha qilayotgan ish ko'rinmaydi. Lekin bular juda ham katta narsani qiladi. Ko'rinmaganligi uchun onalar, odamlar bunga e'tibor bermaydi. Onalarni qilayotgan ishi ko'rinmaganligi uchun u qadar e'tiborga olmaydi. Vaholanki onalar juda ham katta ishni qiladi. Uyda bolasiga tarbiya beradi, ta'lim beradi, o'rgatadi, bilim beradi.
chiroyli axloq odobni o'rgatadi. O'zini fe'li bilan, harakati bilan, amali bilan, turishi bilan, yurishi bilan, o'tirishi bilan, yotishi bilan bolalarga ta'lim beradi. Va mana bu o'sha holatni ko'rgan bolalar keyin kelajakda yaxshi insonlar, yaxshi shaxslar bo'lib yetishadi. Mana shu Fatima bint Muhammad Samarqandini qizlariga ham erlari turmushga chiqqandan keyin sharoit qilib bergan, hattoki fatvo beruvchi bo'lgan. Hattoki o'sha davrda bular Saljuqiylarni davlatida yashagan, keyin Zinkiylarni davlatida yashagan Nuriddin Mahmud Zinki xossatan Fatimani Alauddin Samarqandining qizlarini madrasalarda Halabda, Shom yerlarida Halabda madrasalarda dars berishnikka chaqirgan, u kishidan iltimos qilgan, talab qilgan va u kishi Halabda madrasalarda, katta madrasalarda Nuriddin Mahmud Zinkini madrasalarda ayollarga ta'lim bergan, tarbiya bergan. Qarang, shunchalik ya'ni ilmi kuchlik bo'lgan, hattoki fatvo beruvchi bo'lgan, hattoki o'sha sultonlar, hattoki katta-katta ahli ilmlar masala so'raydigan bo'lgan Fatimadan, Alauddin Samarqandining qizlaridan, Kosoniyning ayollaridan masala so'ruvchi bo'lgan. Va Kosoniyga juda ham o'sha turmushga chiqqandan keyin ilm yo'lda yordamchi bo'lgan. Ilm yo'lida ko'maklashgan eriga, eri bilan ilm yo'lda harakat qilgan. Qarang, ya'ni shu ani ayol kishi o'zini o'rnini, ya'ni kichkina o'rindaman deb o'ylamaslik kerak. Ayol kishining o'rni katta. Ayol kishi muhim shaxslarni yetishtirib chiqaradi va ayol kishidan ham katta ishlarni qilishlik qo'lidan keladi. Bu Fatimaga o'xshagan, Alauddin Samarqandining qizlariga o'xshagan qancha-qancha olimalar chiqqan bizning diyorlardan. Hozirgi kunda ham bizning diyorlardan yana shunaqa ayollar chiqsa bo'ladi. Bizning ayollarning qo'lidan keladi, albatta qo'lidan keladi. Albatta qila oladi. Uning uchun nima? Shunaqangi sharoit qilishnik kerak, imkoniyat yaratishnik kerak. Ota-ona qizlariga, farzandlariga sharoit qilib berishnik kerak. Ona qiziga sharoit qilib berishnik kerak. Imkoniyat qilib berishnik kerak. Er o'zini ayoliga sharoit qilib berishnik kerak. Aka o'zini singlisiga sharoit qilib berishnik kerak. Opasiga sharoit qilib berishnik kerak. Yaqinlariga sharoit qilib berishnik kerak. Imkoniyat qilib berishnik kerak. Ta'lim olishnik uchun o'sha mutaxassis yaxshi mudarrisalarni oldida qizlar ta'lim olishligi uchun yoki bolalar yaxshi mudarris, mutaxassis o'sha ilm beruvchi olimlarni oldida ta'lim olishligiga imkon yaratib berishni kerak. Mana shundan keyin shunaqangi shaxslar yana o'sha fatvo beruvchi darajasiga ko'tarilgan. Qarang, bu ayol Fatima fatvo berishlik darajasiga ko'tarilgan. Ya'ni bu degani u katta ilmga ega bo'ldi degani. Bu degani katta ilm sohibi degani. Hanafi mazhabida bu ayol Fatima fatvo beruvchi bo'lgan. Otalariga yordamchi bo'lgan ilm yo'lida turmushdan oldin mana, turmushdan keyin mana erlariga Kosoniyga yordamchi bo'lgan. Va o'sha aytdik, Kosoniyga turmushga chiqishligi otalarini Kosoniy otalari Alauddin Samarqandiyda Tuhfatul Fuqaho degan kitoblarga sharh yozgandan keyin keyin qizlarini bergan. Shuning uchun ulamolar aytadiki, sharoha tuhfatahu va tazawwaja ibnatahu. Uni tuhfa degan kitobini sharhlab, qizga uylandi deb aytadi. Bugungi kunda ham biz mana shunaqangi harakat qiladigan bo'lsak, inshaalloh jamiyatda juda ham shunaqa keraklik ummatga xizmat qiluvchi, islom ummatiga insonlarga foyda keltiruvchi, insonlarni isloq qiluvchi, insonlarni to'g'rilovchi, insonlarni yaxshilikka yetaklovchi, insonlarni adolatga yetaklovchi, insonlarni Allohning o'ziga ibodat qilishnikka yetaklovchi, insonlarni isloq bo'lishnikka, tuzalishnikka yetaklovchi shaxslarni, ya'ni olimalarni, faqihalarni, hatto fatvo beruvchi ayollarni chiqarilsa bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo o'zi shunaqangi ishlarni qilishnikka muvaffaq qilsin barchamizni. والله أعلم.